Qanaqa sovchilik? Yana menga sovchi keldimi? Yo'q. Oyingga. A? Kulma. Nimasi kulgili? Yo. Xolam erga tegmoqchimilar? Nima qildi? Undan ko'ra adam bilan tanishtirib qo'ying. Manga oy bo'lsinlar, a, Lola. Opa singil bo'lib yuramiz. Ovozingni o'chir, Go'zal, kulgili emas. Jinni bo'lib qolganmilar? Shu yoshlarda erga tegadilarmi? Sendan so'rasinmi? Ha, mandan so'raydilar. Bu hayot bu. Buvi, o'ylab gapiryapsizmi? O'ylab gapiryapman. A, yoshlar nechida oyimmi? Shu yoshda ham erga tegadimi? Voy, man erga tegadigan paytim oyim ham erga tegadilarmi? Raddomda keyin birga tug'amiz amma oyim bilan. Go'zal, kulma deyapman man senga. Kulgili emas. Xo'p. Tur o'rningdan, bor yo'qol. Mana shunaqa kuladimi keyin hamma o'rtoqlarim mani ustimdan?